Nihua nahotki bu? Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Man o'sha Felix, qishloqi mamlakatimga qoldi. Bilmasam, o'zing bor so'ra, nima uyalabsanmi? Yo, man nima, man nima deyman, mana bunaqa qanaqadir odamlar. Nihua hua. Okey, assalomu alaykum, janob otaxon. Qani san, Jamila? Ну, bu yerga nimaga keldinglar? Короче, biza millioner bilan birgalikda o'yla ko'rdik. Ha, xo'p, nima qilibdi? Короче, mana shu bitta обзор qilib ber, video olsang deyotgandik. Обзор qilib video olsam, ha, ha, atanglar man uchun, ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Bilsang bilarsan. Да, bilsam bilarman, bo'lmasa. Assalomu alaykum, janob millioner. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Botim ketyapti mahkammi? Да, yaxshi. Boboy aytdi hammasini. Да, bular special for you, ya'ni video uchun. Okey, bo'lmasa man kamerani yoqqanman, bo'lmasa boshlayveraymi? Да. Bo'lsa boshla xohlagan o'yindan. Ну, okey, bo'lmasa sizniki shirini oxirida. Assalomu alaykum, boboy, bo'lmasa siznikidan boshlasam bo'ladimi? Да, bo'ladi bemalol. Man uni olib tashlasam, okey, bo'ldi, xo'p. Bo'lmasa bismillah deb boshlab olamiz va короче, bolalar har xil uylarga o'tib, короче, va стоп, стоп. Boboy, aytgan sovg'alar bormi? Да, temira, sovg'alar bor. Okey, bo'lmasa yaxshi, bolalar. Manimcha, ko'pchilik tushundi nima bo'layotganini bu yerda. Lekin mana bu yerdan qanday o'taman? Qayerdan qanday o'taman, nigga? Стоп, bolalar, bu yerdan sekingina. Ну, bilaman, bu o'yin qoidalariga zid, lekin nimayam qiladi, bolalar bo'lib turadi, to'g'rimi? Aha, shundoq qilib tursak, bolalar, nima bo'ladi? Okey. Voy. Appa buvingni, bolalar. Okey. Okey, come on, my buddies. Ha, umid qilamanki, mani so'kib berishmaydi. Ну, bilmadim, bolalar, nima man qilyapman, короче. Okey. Aha, yaxshi. Okey, let's go. Ana endi bu yerdan sekin o'tarkanmiz. Ну, albatta, bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va videoga like bosib qo'yinglar. Bizani 98% odam obuna bo'lmasa ko'zlar ekan. Bu judayam yo'qma yo'q. Ovozini eshityapsizlarmi, bola, ovozini? Yo'q. Ovozini qaranglar, bolalar. Buni ichi to'la, demak, nima desam bo'ladi? Hozir sizlarga ko'rsataman, bolalar. Ustoz, hozir menga checkpoint qo'yib qo'yinglar, bolalar, hozir bitta рискованный narsa qilaman. Spawn point. Okey, hozir yana ko'rsataman, bolalar, mana. Ichi to'la qanaqadir. Ko'ryapsizlarmi, bolalar, ichi to'la zombilar, короче. Xo'p, endi bilan qanday? Diqqat, do'stlar, bizda juda ham katta muammo bor. Biz naqd 98% odam obuna bo'lmay kuzatar ekan. Bu juda ham katta muammo, bolalar. Hozir kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, like bosamiz. Sizning bitta obuna bo'lishingiz biz uchun juda ham katta motivatsiya bo'ladi. Keyin Telegram kanalimda konkurs ketmoqda. Bu konkursga qatnashib qo'yinglar. Telegram kanalimiz mana ekranda. Ya'ni kuchukcha Felix MC. Albatta, hammangizga konkurs omad va albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu foizlarni tezroq kamaytirish kerak. Nima? Oy, bor yo'g'i алмазный, ну, lekin boboyda алмаз narsa bo'lishi g'alati, lekin baribirda, bolalar. Oy, nahotki shu necha yuzta, yuztacha anaqaga turishini qaranglar, bolalar, mana ko'pligini qaranglar hammasini. Ular qachon man o'ldiraman onasini emsin. Ну, bola, давай yana bitta o'yin qonunlariga zid bo'lgan ish qilamiz. Ya'ni, yo'q, bola, ketdi shunchasi. Boboy, ehtiyot bo'ling, sizni yaxshi nomlar bilan eslaymiz. Lekin uncha ko'p emas ekan, lekin ko'p bir tomondan, bolalar. To'g'rimi? Давай birga bir urushib yuboramiz. Yo'q, bor qol, nima senga zarar kelibdimi? Hali beri ko'rsatish kerak bo'lgan joylar ko'p, bolalar. Ну, mana so'kib o'tirmanglar kommentariyada, nima? Noqonuniy bo'lsa, noqonuniy bo'lsa, nima qilibdi, bolalar? Xo'p, bizada yana parkur qiyin bu safar, bolalar. Bu safar qiyin parkur. Albatta, bolalar, bitta laykka va obunaga arziydi, bolalar, manimcha. Endi mana Felix Jo'roqovich deyishadi, o'shaning uchun ham tez-tez o'tib ketaman. Yo'q, yo'q, bolalar. Necha, necha, bolalar. Har doim ham bittada o'xshamaydi. Qayta-qayta harakat qilish kerak, bolalar, qayta-qayta. Yop, apa, apa, buvingni san qizni. Okey. Uy, nahotki chiqolmayapman, bolalar. Nahotki, axir bu Felix sha'niga isnod-ku. Oppa, bu bolalar ancha chiqish qiyin bo'lyapti bunga. Ну, bolalar necha video 18 minut, yarim soat bo'lsa ham mana shu yerdan chiqamiz. Nima ham qiladi bola, chiqamiz. Okay. Ya billa habibi. Okay. Let's go my buddies. Yaxshi bolalar, yaxshi. Mana bo'ldi. Batut. Ha, tepaga, tepaga. Qani sekin. O, o, yaxshi, normalniy bolada olmay yuboramiz. Ну, qayoqqacha olib chiqib qo'yar ekan bu bizani. O, o, yaxshi. Yaxshi, bratan. Yaxshi, bratan. Jonimni chekib oldi lekin. Ha, necha bola, necha prosta biz shoshildik bolalar. Shoshgan qiz elga yo'lchimas bolalar, так что da shu sakra, okay. Okay. Okay, let's go. Okay. Ozgina. Ozgina yana. Bundan tepaga chiqmayapti bolalar. Yo'q, bolalar, bolalar, bitta xatolik bor ekan, ну, nima ham qilardik bolalar? Bitta blok xato. Uxti. Cho'ta bolalar millionerni narsalar qiziq o'xshyapti. Ну, давай bolalar, videoni oxirigacha ko'ramiz va bilib olamiz. Okay. Okay. Nima bir xil qo'yaylik-ku bir razvedkasini. A, yo'qmi, yo'q. Men bir xil qo'ydim-ku, bolalar, men loyman onasini yemsan. Ну, bo'lib turadi bolalar. Ну, bilaman bolalar, bu qonun qoidalarga zid, lekin men qila olardik. Tagimizga qo'yib qo'ysak-chi, tagiga shundoq. Ha, tagimizga qo'yib qo'ysak. U ana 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 bo'larkan u bolalar. Endi tepaga qanday chiqamiz? Uchib chiqmayman-ku man. Ну, bilaman bolalar, endi qarigan ozgina chol. Ani esdan chiqib qolganda narvon qo'yish yoki ataylab mana shu buzish kerakmidi? Так что necha necha bolalar, endi qarichilik bo'lib turadi, to'g'rimi bolalar? Sizlar esa albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Okay. Okay, let's go. Come on baby. Nima ham qilardik bola, shunaqa chiqamiz endi. U ana ana addushi, qani mani sovg'alarim? Musurka? Musur, mana shuncha yo'llar, shunday zombilarni uni o'ldirganim ham yo'q, bir yo'q musurkami sovg'aga. Ha, ну, nima ham qilardik bola, lekin cho'ta mana buniki qiziq tuyulyapti. Давайте. Endi bu yerdan qanday tushamiz? Aniq bu yerdan tushish qiyin. Maytanchi. U mayt batut bor ekan bola, batut. Addushi ya billa habibi. U addushi bratam. Mi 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 mi. Aka, birga bir ham men bilan. Okay. Masuba, masuba, masuba ukam. Yeyishlar ham cho'ngsan, ну, janob boboy, ну, nima desam bo'ladi. Cho'tga hammasi menga yoqdi shaxsan o'zimga. Senga yoqqan bo'lsa bo'ldi, namiya. Ну, okay, sovg'a ham вообще cho'tki ekan, menga yoqdi. Ну, o'sha shosh uzoq kutdim o'sha narsani. Ну, okay, mana hamma narsangiz o'ziga buyursin, qaytarib beraman. Ну, okay, bo'lmasa xayr. Janob millioner, siznikidan boshlaymiz. Okay. Uxti, уже qanaqadir chiroyli narsalar. Biza bolalar hech narsani targ'ib qilmaymiz. Bolalar, bu prostak video. Cho'ta menga yoqibdi bolalar, cho'ta menga. Стоп, mana yerda sandiq bor ekan. Men buni blokda o'tiribman. Nixuo, bola, bu sandiq. Millioner, millioner bolalar, bekorga u millioner emas. Uh, uh, shuncha narsa bolalar, shuncha narsa. Ну, давай, hali beri hech narsa qilganimiz yo'q, lekin shuncha sovg'a. Okay, my buddies. Mana ikkita qalqon bo'lib qolibdi, necha? Okay bilan bu yoqqa qo'yamiz, sandiqni bu yoqqa, bu yoqqa mana buni, buni bu yoqqa, o'zi buni men вообще bilganim yo'q. Bu bu yoqqa va bu bu yoqqa. Bo'ldi, olmay olamiz va boshlaymiz. Okay, bo'ldi, bo'lmasa yap billa hab, yap billa habibi. Yap bil, ну, bolada chiqish qiyin ekan. Chiqish qiyin ekan. Okay, let's go. Come on my buddies. Qilichlar lekin hammani cho'tga ishoninglar bolalar. Hop, bunaqasiga poylab turib. Okay, yaxshi. Easy yo'q bolalar. Easy peasy crazy. Okay. Ну, zo'r emasmi? Okay, yaxshi bolalar. Hello my brother. Are you okay? Kim bo'ldi bu bolalar? Qanaqadir o'simlik. Bilmadim, bratan. Короче, sizga omad. Man shuni oy. Oy, ё-моё, bu kim bo'ldi? Ё-моё, bolalar, bular kim? Anna endi aniq. Ну. Okay, okay, buddies. Qanisan? Ma Masuba. Qanisi? Makisan? Ma Masuba. Voy, ё-моё. Man ketdim bu yerdan. Bor yo'qollaring hammang namuncha bolalar. Nixuva, hop, bu yoqqa kelsan. Masuba. Xavfli. Buni qanday ochamiz? Stop, bizda axir olma yeb oling bolalar. Stop, stop, olma yeb olish kerak. Axir bilmaymiz bu yerda. Yaxshi bola, easy. Okay. Demak, mana bilan endi ochamizmi? Yo'q-ma-yo'q, nahotki? Buz buzib bo'lmayapti-yu bolalar. Buzyapti. Ana, okay, okay. Lekin ancha sekin buzadi mana buni. Ну, albatta bular kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Judayam lekin qiziqarli, qanaqadir o'simliklar, maxluqlar. Ну, albatta bu janob millioner axir. To'g'rimi bolalar? Millioner yana mana nimani ham kutish mumkin. Короче, bola loy bo'lmayapti, ishoninglar. Bo'la qol. Bola albatta like bosib qo'yinglar, bo'lmasa bo'lmayapti cho'ta. U voy, voy, salla kimsanlar? Voy, kimsan san ey? Bor yo'qol bu yerdan. Voy, opa buving bor yo'qol. Qanaqadir zombilar. U Nixuva, xuva, bola bu qanaqa narsa bo'ldi? Qanaqadir qurol, lekin cho'tki ekan, menga yoqdi. Hello my brother. Cho'tki ekan, короче, bolalar. Atak вообще cho'tki narsa ekan. Hop, tushib ketib qoldim yana. Okay. Tat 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 tat. Okay. Ana endi bolalar sekin astalik bilan chiqamiz bu yoqqa. Xo'p, yana bizda nimalar qoldi bo'lmasa? Bizda nimalar qoldi? Qanaqadir jumboq. Suv, ha, bo'ldi, bola, tushungandek bo'ldim menimcha. Ha, bu narsani ko'rganman bola. Hozir do'ndirib yuboramiz o'zimiz. Hozir hammasini yorib yuboramiz. Xo'p, bu yoqqa va bularni bunaqasiga o'tkazib chiqish kerak. Lekin oxirida elektr tok qayerdan topamiz? Короче, bolalar qurib bo'ldim o'zim. Nima ham qilardik bolalar. Video cho'zilib ketyapti va mana buni bosish kerak bolalar. Okay, let's go my god bodies. O Ulgurmay qoldim bolalar, ulgurmay qoldim, loyman. Nima ham qilardik bolalar. Ikkinchi urinish. Ikkinchi urinish. Okay. Nahotki ulgurmayapman bolalar. Nahotki. Ну, bola, stop, stop. Bu ham lekin qiyin ekan ozgina bolalar. Aha. No fizikani qilib oladigan bo'lsak, bundoq qilib turib bo'ldi tepaga. U ana ana bola man nima dedim. Xo'p, okay, biza o'xshadi hamma narsa va u ana ana bizani nima desam bo'ladi? Sovg'amiz, так что da bola endi sovg'ani olamiz sur. Yo'q. Mana pullarim bu yoqqa ber. Yana pastga tushib qoldik bolalar. Necha zato endi sovg'ani oldik. Endi bu yerdan surish kerak. Lekin qanday? Menda ideya yo'q, lekin olma bor. Olmani yeymiz, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yamiz va shuni tushib turgan holatda Okay. Yo'q-ma-yo'q, nahotki o'xshamadi. Yana bitta urinish, bolalar. No, yana bitta urinish bolalar. Nima? Biz taslim bo'lmaymiz, tushunasizlarmi bolalar? Taslim bo'lmaymiz biza. Biza bunaqa taslim bo'ladiganlar emasmiz, tushunasizlarmi? Okay. Ну, na bo'lmay, короче-da bolalar. Ну Ну, ana, ana, ana bo'larkan u bolalar, ana. Tayyor tushishga joyi, lekin endi qanday tushamiz? Bizda suv bor, lekin water drop qilish niyatim yo'q. Ну, стоп, bolalar, hozir bolalar, fizika qonunini ko'rsataman. Qarab turinglar. Ko'ryapsizlarmi, bolalar, bu degani bizlar fizikadan foydalangan holatda hozir mana bu yoqqa ham chiqib olsak bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi, bolalar, bu fizika deyiladi. Okey, bolalar. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariy yozib qoldiringlar. Kim yutdi? Boboy или millioner? Albatta, ну, menga kim yoqdi? Menga ikkalalari ham вообще yoqdi. Ну, bilaman endi boboy ozgina qarib qolgan, ну, nima ham qilardik, bolalar. Albatta o'zlaring fikrlarini kommentariy yozib qoldiringlar. Kim yutdi, boboy или помощь? Ну, millioner. Okey, bolalar, bo'lmasa hammaga xayr. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza esa. Ну, lekin menga нормально yoqdi bu narsa, bolalar. Короче, так, bolalar. Hammaga xayr, men ham qilardik, bolalar, boshqa. Okey, qani один на один makalaring kim maxluqmi nima? Monster Maka! Любой любое время, ey, ukam. Ну, lekin atak qilichi ham вообще чётко ekan, bolalar. Ну. Yeah, baby. Давайте, bola, endi fizikani ishlatgan holatda. Okey. Okey. What the